Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala khayri khalqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleykum ve rahmetullahi ta'ala ve barakatuh. İnşallah Allah Ta'ala bizlerge mucde-i mübarek olarak Hadid suresini nazil kıldı. Hadid degeni, temir degeni. Uşbu surede Hadid ve onga dair bazı zikri kelganligidan ushbu sura ham temir, ya'ni hadid nomi bilan ataladi. Va anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid va manafi'u lin-nas. Alloh taolo marhamat qilib aytadi kim, biz temirni tushirdik. Temirda quvvat bor va odamlar uchun manfaat bor. Olimlar aytadilar kim, bu oyati karima ishlab chiqarish sanoatiga mu'min musulmonlarni qiziqtiradi. To'yinki mu'min musulmonlar temirni qayta ishlov bersinlar va undan o'zlariga manfaat bo'ladigan narsalarni olsinlar. Oyatni boshida Alloh taolo Qur'onni nozil qilganini aytadi. Ya'ni biz Qur'onni nozil qildik, u bilan birga temirni ham nozil qildik. U paytlar temirdan asosan qilich, qurol yasalgan. Olimlar aytadilarki, hukmni, hayotdagi intizomni joriy qilishlik uchun ham ma'naviyat kerak, ham moddiyat, qurol kuch kerak. Ham Qur'oni Karimni oyatlari bilan xalqni ma'naviy boyitish kerak. Agar kim unga ters chiqsa, unga ham yechim bor, uni jazolash kerak deb aytgan ekanlar. Abdulloh ibn Muborak rahimahullohu ta'ala buni aytganlar. Ba'zi hakimlar aytganlaridek, ba'zida til kerak, ba'zida tig. Sufo Alloyor aytganlaridek, kesib tashlash kerak soxta bo'lgan nosur a'zoni, hasokash bo'lsa shabkur, tentiratga yo'lda a'moni. Undan keyin inshaalloh Mujodala surasi boshlanadi. Mujodala degani bahsu munozara. Oldi berdi so'zda. Bahsu munozara mujodala degan ma'noni bildiradi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Oysha onamizni hujralarida o'tiruvdilar. Oysha onamizni hujralari ko'p bo'lsa 3ga 3. Bir ayol keldi, u Xavla binti Sa'laba edi. Payg'ambar alayhi salatu va salomga eridan shikoyat qildi. Erim menga qattiq gapiradi, qo'pol gaplarni gapiradi, haqorat omuz gaplarni gapiradi. Arab tilida zihor degan narsa bor. Zihor degani o'zini, ayolini, o'zining mahramidan bo'lgan onasimi, opasimi, singlisini qarashligi harom bo'lgan a'zosiga o'xshatishlik. Shunda Xavla binti Sa'laba kelib, "Yo Rasululloh, bu erim menga juda qo'pol gapiradi. Mana shunday nojo'ya so'zlarni gapiradi. Endi men qarib qoldim. Yoshim ancha joyga bo'lib qoldi. Na mol mulkim bor, na mol topishga yarayman. Ana shu holatda erim menga zihor qildi, haqorat omuz gaplarini gapiradi." Payg'ambar alayhi salatu vasallam uning masalasining yechimiga o'ylab qoldilar. O'sha onda Alloh taolo Jabroil alayhi salatu vasallamni yubordi. Qad sami'allohu qawlallati tujadiluka fi zawjiha. Ey Muhammad alayhi salatu vasallam, eri to'g'risida sen bilan bahsu munozarada qiladigan ayolning bahsu munozarasini Alloh eshitdi, u masalaga Alloh yechim qo'ydi deb suraning davomida o'sha masalani yechimini Alloh zikr qiladi. Oysha onamiz radhiyallohu ta'ala anhu aytadilarki, bu surada Alloh taoloning ilmining nihoyatda kengligi, Alloh taolo hamma narsadan xabardor ekanligi, qora toshni tagidagi qora chumolining harakatidan ham Alloh voqif ekanligi bildiriladi. Men hujraning chetida turibman, deydilar Oysha onamiz. Ayolni, Xavlani ba'zi so'zini eshitib, ba'zisini eshitmayman, lekin Alloh taolo uning munojotini eshitib, unga yechim qo'ydi deb Oysha onamiz radhiyallohu ta'ala anha aytadilar. Bu sura-i karimnada Alloh taolo odob va axloqqa dalolat qiladigan oyatlarni tushiradi. Birinchisi odob va axloqqa dalolat qiladigan oyatlardan pichirlash. Alloh taolo aytadiki, innaman najwa minash shayton. Pichirlash shaytondandir. Pichirlab gapirish, uchinchi odamni eshittirmaslik shaytondandir. Bu holat mu'min musulmonlarni xafa qiladi. Demak, bu yerda Alloh taolo gapirish odobini, majlis odobini aytyapti. Masalan, 10 kishi o'tiribmiz. Men yonimdagi odamga pichirlab gapirsam, 9 ta odam qalbiga shubha keladi.
وَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَجْرِي مِنْ بَنِي آدَمْ مَجْرَ الدَّمْ Şeytan, odamizotnin qon tomiri bo'yicha yuradi. Seni haqqinga gapirdi dedi. Noto'g'ri bir gap gapirdi dedi. Seni g'ibat qilib qo'ydi dedi. Pichirlamanglar. Odam ko'p bo'lsa nima qilinglar? Balandroq gapiringlar. Toyinki hamma bundan voqif bo'lsin. Toyinki shaffof bo'lsin, ravshan bo'lsin. Bir narsani ochiq-oydin gapirishlik u narsani ro'shno qiladi. Ammo pichirlash esa qolganlarni qalbini xafa qiladi deb Alloh marhamat qiladi. Bu surai muborakada yana bir ko'tarilgan oyat, u ham bo'lsa majlis odobi. Va iza qila lakum shuzu fanshuzu. Ya'ni bu yerda Alloh taolo majlis odobini aytadi. Majlis odoblaridan iza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum. Agar xonadon sohibi, davra rahbari birov kelganda unga joy beringlar desa joy beringlar. Joy beringlar. Masalan shu yerda bir kishi oz keladi, qori bo'lishi mumkin, olim bo'lishi mumkin, joy berish kerak. Ba'zida odamlar aytadilar, qori bo'lsa nima bo'libdi? Yo'q, qori katta odam u. Olim katta odam u. Jamiyatda milliontadan bitta olim yo chiqadi yo'q. 100 mingdan bir qori chiqadi yo'q. U haqli u. Jamiyat uni e'zoz qilishga haqli. Jamiyatni vazifasi, majburiyati. Shuning uchun o'tirganda bir-birlaringizga joy beringlar. Agar ovqatlanib bo'lganlaringizdan keyin tarqalinglar deyilsa, tarqalinglar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom nihoyatda hayoli odam edilar. Odamlardan, sahobai kiromlardan uyalardilar. Sahobai kiromlar Hazrat Rasulullohning uylariga kirib, chaqchaqlashib, g'urunglashib o'tirardilar. Ovqat yeb bo'lgandan keyin. Alloh taolo aytdi kim? Yo'q. Undoq bo'lsa, ovqatni yeb bo'ldingizlarmi? Murod hosil bo'ldimi? Endi tarqalinglar deb Alloh taolo marhamat qiladi. Demak, bu yerda Alloh taolo maqsad hosil bo'lsa, umrni zoyi qilmaslikka buyuradi. Maqsad ziyorat, maqsad ovqatlanish, ziyorat bo'ldi. Ovqatlanish bo'ldi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning suhbatlari bo'ldi, tamom. Maqsad tugagandan keyin tarqalinglar. Ana bu yerda Alloh taolo birinchi ko'taryapti. Joy bering desa, joy beringlar, tarqalinglar desa, tarqalinglar. Nima uchun sahobai kiromlar oldinga intilib joy so'rardilar? Toyinki Hazrat Payg'ambar alayhissalotu vassalomga yaqinroq o'tirsalar. Uzoti bobarakotni so'zlaridan, uzoti bobarakotni nazarlaridan nima qilsalar? Bahravand bo'lsalar. Mana shuning uchun Alloh taolo o'tirgan majlislarni odobini bildirdi. Albatta bizlarni ham azizlar, Ramazonning kechalarida orzu qilamiz, umid qilamiz, Alloh taolodan iltijo qilib so'raymiz. Bizlarni ham o'tirishlarimizni Alloh manfaatli qilsin, foydali qilsin. Har bir o'tirishdan bir manfaat olib ketishimizni nasibu muyassar aylasin. Kullu majlisin lam yuzkar fihi ismulloh va lam yusalla fihi ala an-nabiy sallallohu alayhi va sallam tiratun tira. Har bir o'tirishiki u yerda Allohni zikri bo'lmaydi. Hazrat Payg'ambar alayhi salatu va salomga salavot aytilmaydi. U ro'zi qiyomat xijolatchilik bo'ladi. Ro'zi qiyomat o'tirgan odamlar u majlisga, u o'tirishga ishtirok qilgan odamlar pushaymonda bo'ladilar, Allohni oldiga borganda xijolatda bo'ladilar. Azizlar, inshaalloh ushbu Ramazonning kechalarida so'raymiz. Ba'zi ushalmayotgan orzularimiz bor. Yuragimiz unga qon bo'ladi, asablarimiz tarang bo'ladi. Lekin Allohdan so'raymiz, noumid bo'lmaymiz. Majlislarimiz, o'tirishlarimiz, yig'inlarimiz, to'y ma'rakalarimiz Allohning zikrisi o'tyapti. Amru ma'rufsi o'tyapti. Nahiy munkarisi o'tyapti. Bir jamiyatda Alloh taolo olimni beradi. Bir jamiyatga Alloh taolo qorini beradi. Albatta Alloh subhanahu va taoloning marhamati bo'ldimi? Odamlar bundan foydalanmoqliklari darkor. Bir jamiyatga qori bordi. Qoriga aytish kerak. Biror varaq o'qing. Toyinki quloqlarimiz nima bo'lsin? Toyinki quloqlarimizga Allohning zikri ko'proq kelsin. Olim borsa aytish kerak. Bitta oyat aytib bering, bitta hadis aytib bering.
500 ta odam bir to'yga keladi, 100 ta odam bir marakaga keladi, na birov Allohning zikrini aytadi, na payg'ambar alayhisalomga salovat bo'ladi, na halolu na haromni bir suhbati bo'ladi. Shunday kelamiz, shunday ketamiz. Xususan iftordorlar ham shu marakalardan farqli o'laroq bo'lmadi. Ba'zida iftorga boramiz, ikkita odamni chaqirishadi. Ikkita odam. Aytishadiki, Domlajon, sizga bir ziyofat beraylik dedik. Ehtirom uchun rahmat, hurmat uchun rahmat. Lekin maqsad nima? Biz bitta oyat, bitta hadis bilishligimiz, yonimizda qorin yurishligining mohiyati nima? Borganda bitta oyat, bitta hadis aytaylik. Maqsad yeyish emas-ku faqat. Borib anvoi taomlar qo'yiladi, rahmat ehtirom uchun. Lekin bu aslida odamlarni chaqirmaslik, hurmatsizlik. Ba'zida boramiz, 100 ta odamni chaqirishadi. Odam, yana odam. Lekin bitta mikrofon yo'q. Bitta mikrofon yo'qki, birog'iz amru ma'ruf qilsangiz, birog'iz nahiy munkar qilsangiz. U majlislarni xulosasi bitta. Kavob zo'r pishibdi. Kim pishirdi o'zi? Pavur kim ekan? Ya subhanalloh. Har kun hamma kavob yeyapti. Ko'chalarimiz to'la choyxona, yeyishdan bu yoqqa kelmaymiz. Ko'chalarimiz oziq-ovqat, oshxona, apteka. Oziq-ovqat, oshxona, apteka. Shu. Lekin hamma bu salat zo'r bo'libdi. Iftorchi ham kelib maqtab qo'yadi. Bu salatni men falon magazindan oldim. Bu pishiriqni falon joydan oldim. Buni falon joydan oldim. Birodarlar, ocharchilik zamoni emas-ku hozir. Ocharchilik zamoni emas-ku. Bu yerga o'tirganlarni hammalarini xonadonlarida bir parcha non bor. Bitta suv bor. Iftor qiladigan odam ishtaha bilan bormaydi-ku. Shuning uchun odam bunlarni ko'rib nihoyatda xafa bo'ladi. Yoki to'ylarga aytishadi, amr ma'ruf qiling. To'ylarda amr ma'ruf qilib bo'lmaydi. 300 kishiga joy qilingan, 500 kishi aytilgan. Qanday amr ma'ruf qilib bo'ladi? Lekin vaqt o'tyapti, umr o'tyapti, xalqimizni, bizning vaqtimiz o'tyapti. Mana shunga inshaalloh ibrat olmog'imiz darkor. Shuning uchun birov iftorga aitsa, bormaymiz. Nima uchun? Odam xursand bo'lmaydi. Odam bir bahra topmaydi. Borib bitta oyat aytmasangiz, bitta hadis aytmasangiz, nima qilasiz u yerga borib? Inshaalloh mana shunga hammamiz sekin-sekin harakat qilmog'imiz kerak. Buni bir kunda qilib bo'lmaydi, bir soatda qilib bo'lmaydi. Odam orzu havas qilib bel bog'lab chiqadi, yana belini yechadi, yana bel bog'ini yechadi va hokazo. 20 yildan beri shuni harakatida paydamiz, lekin hech Buxoro xalqiga shu ishni joriy qilib bo'lmayapti. Afsus. Toshkentning ma'rakalariga borsangiz, tartibni ko'rasiz, amru ma'rufni ko'rasiz, nahiy munkarni ko'rasiz. Vodiyning ma'rakalariga borsangiz, amru ma'rufni ko'ramiz, nahiy munkarni ko'ramiz. Shunday tartibi intizomni ko'ramiz. Bizga kelganda esa o'ta betartiblikni ko'rasiz va tarvozingiz qo'lingizdan tushadi. Undan keyin qora akamiz Hashr surasini tilovat qiladilar. Hashr degani yig'in degani va buning ma'nosi surgun va badarg'a. Payg'ambar alayhissalotu vassalom Madinai Munavvarga kelganda Madinada 3 yahudiy qabilasi bor edi. Bani Nadir, Bani Qurayza, Bani Qaynuqo. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bu qabilalar bilan betaraflik shartnomasini tuzgandilar. Ya'ni betaraf. Mumin musulmonlarga qarshi kurashmaydilar, kurashayotgan odamlarga ham yordam bermaydilar. Betaraflik sulhi edi. Bani Nazir ham mana shunday betaraflik sulhiga nima qilgandi? Qo'l qo'ygandi. Bu sulhlar o'zi Badrdan keyin bo'ldi. Badrda musulmonlarni qo'li baland keldi, hamma sulh tuzdi. Ammo Uhudda 1 yildan keyin sal musulmonlarga talofot yetgandan keyin bu qabilalar g'imirlab qoldi. Makka mushriklari hujum qilgandan keyin, Makka mushriklari kela boshlaganlaridan keyin yahudiy qabilalari mana shunday sulhlarni buza boshladilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ular bitimlarini buzganlari uchun, ahdnomalarga turmaganlari uchun ularni Madinadan badarg'a qildilar. Mana shu Hashr deyiladi. Bu yerda muhojirlar va ansoriylar to'g'rilaridagi inshaalloh Alloh taoloni kalomi zikr qilinadi. Muhojirlar, ansoriylar va ularning holatlari aytiladi va ulardan keyin kelgan ummatning holi aytiladi va inshaalloh taolo oxirida Allohning go'zal ismlari bilan
dualar bo'ladi. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiu'ul alim va tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka khayra hadhar rih va khayra ma fiha va khayra ma ursilat ilayh. Na'udzu bika min sharri hadhar rih va sharri ma fiha va sharri ma ursilat ilayh. Bi rahmatika ya arhamar.